Lasă-ți automobilul din sora gălăgeți, robă, sclopajăm unii glare mașină, nu ne? Reant, barter. Kimi, unii în ce ildi și lași care? În la robă. Oltumi. Când ce ieri gândi, băgă? Lăsați автомобиль din sora gen obunăcilarımızga, lăsați-ladan boshlab oldik, xudo xohlasa. 2011-yilda ishlab chiqarilgan ekan mashina. Aka, buni probeg qancha? 1.5 kurib yurgan, birinchi pozitsiyadan motor qismlarini ochamiz, gaz o'rnatilgan ekan. Gazlarni ko'ramiz, ana ichki qismi mashinani. Balonlari kelsak, balonlari yaxshi holat, anchagina xizmat qilib beradi. 15 razmerda o'zini Euro diskalarda. Arqasida tayyor metan gaz balloni bor ekan mashinani. Zapaska balonlari o'rta holat, demokrat kulchilar turibdi mashinani. Mashina birinchi pozitsiyadan. Sen ko'targan joylari ozgina kamroq. Aka, buni kraska bo'lgan joyi bormi? Zanglar olingan. Zanglar olingan. Udar bo'lganmi, bo'lmagan? Udar yo'q. Motorda kamchilik yo'qmi? 1.8 litrdagi motor avyom. Bu 3-chi pokoleniya metan, a? Dilkor akkumulyatorlar. Motor holati. Buni narxini qancha deyapsiz, demak? 6700 bergan. 6700, kam bor. Barter variant deganlarday bo'ladimi? Naqd pul, a? Naqd pulga 6700 dollar so'rayaptilar mashinaning narxini. Mana kelishtirib, savdosi bor deylar, mana ko'ringlar. Lasetsi, birinchi pozitsiyadan. Lasetsi avtomobilidan so'raganlarga GVC rangdagi Lasetsi 2013-yilda ishlab chiqarilgan 1.6 motorda ko'rib o'tamiz. 3-chi pozitsiya avtomat korobka, stiklopodyomniklari mashinani akvaprintla qilingan ekan, rul o'rnatilgan, banner, magnitofon, uni rычагларгача akvaprint qilgan ekanlar akamiz. Uzun sidenkalari poliglat tashilgan, uklari bor. Zapaska balonlari metani bor ekan. Tayyor metan. 4-chi pokoleniyada. Zapaska balon tay holati. Aka, bu qancha yerga? 150 000. Kraskasi? Shu arqa eshigidami? Arqa eshigida pitnos bor deyaptilar. Ko'ringlar. Motor qismini ko'ramiz. Motor qismi 1.6, 4-chi pokoleniya gaz. Aka, narxini qancha deyapsizmi? 8.5, kam bor. Variant barter. Naqd pul. Naqd pulga 8.5 so'rayaptilar, kelishtirib beray ekanlar. Lasayt. Lasayt avtomobildan so'raganligi Optra 2008-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Mana ko'rish boshlaymiz. Stalnoy rangda avtomobil. Balonlari yaxshi holat. Anchagina xizmat qilib beradi, mexik balonlarda. Ichki holati avtomat bez luk. Luki yo'q ekan. Stiklopodyomniklari bor mashinani. Motorni ochib qo'yamiz. Avtomat korobka.
stovlayam, olib tura, o'zimizning askoylari. Orqasida tayyor metani bor ekan. Stovon tay holati mashinani. Aka, bu qancha yurgan? 1.5 kruk. Kraskasi? Shayda pitnos bor ekan. Ikkita joyda. Udar bo'lmagan aka? Udar bo'lmagan debdilar. Qalin kusilchilari bor ekan arqasiga. Bir oldu motorda. Dubai skvaryan top trekamı. Aka, motorlar yok yemeydi mi? Yok. Bu narxini qancha dediniz? 6200. Kam bor ha? Kam bor 6200 so'rayapti narxini. Ovozsiz olib tura. Lasetti avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga yana bitta Lasetti avtomobili 2013-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Yaxshi holatda, kunqa solisi bo'lmagan qo'ygan ekanlar ekamiz. 205x65 15 razmerda o'zining zavodskoy diskalari. Yaxshi saqlangan ekan. Amak, bunun probegleri kaç? 64'te yurgan var. 64'te. Polis radnoy mu? Ha, radnoy. Polis radnoy. 64'te yurgan de öpüle maşınını. 2013. 13. 1.6 motorlar. 1.6 motor. Zafas kubanları hem cöyde durdu. Demokrat kuliçleri bulan bir gün. Meytan koyulgen iken. 65 derlik mi? Ya, bu 80 derlik. 80 derlik mi? 80 talik gaz balon. O'zginadan sherak zang ko'targan joyi bor. Lasetti olmoqchi bo'lganlarga. Uchinchi pressa. 1.6 motori. Etan tayyor 4-chi pokoleniya ekan. Akkumulyatorlar ham yaqinda qo'yganlarmi? Ichki birkalari yog'larini almashtirgan ekanlar. Amak, buni narxini qancha dedingiz? 9000 bo'lish. 9000 bo'lishmi bu? Variant barterga bo'ladimi? Naqd pul. Naqd pulga 9000 so'rayotgan ekanlar, endi ko'ringlar. Bo'lsa-chi, yaxshi holatdagi. Gentra avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Gentra birinchi poyezdadan. Aka, yil necha buni? 19 dekabr. 19 dekabr. 17000 yurgan ekan probeglari. 17000 yurgan ekan mashina, akoprintlar qilingan, ana. Bajonning joylari akoprintlar qilingan. Orqasi bilan oldinini ochib qo'ysak, agar mashinani mexanika korobka Optimum Plus variantidan. Abagraf kullari ham bor ekan mashina. Balonlar zavodskoy diskalarda. Arqasi tayyor gaz. Zapaska bo'lmalari joyida turibdi, demokrat kuchlari bilan birga. Aka, buni kraskasi tozami? Bu zavodskoy metanda? Ha. O'zlari qo'ygan ekanlar metanni. 4-chi pokoleniya. Akkuprintlar bilan bo'lsa, ruchkalari bilan.
bir yarım motor. Sarayınıza tumanlı faralar yok ya, maşinanın. Akamın narxini qancha deyapsiz? 11 deyapsiz, kelishamiz. 11 deyapsiz, kam bor, kelishsa bo'ladi-da. Bu variant barter deganlarda avtokreditga bo'ladi. Avtokreditga to'g'ri keladi deyaptilar, ana ko'ringlar. Gentra birinchi pozitsiya mexanika korobkasidan. Lasetti avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Lasetti avtomobili 2010-yilda ishlab chiqarilgan deyaptilar. Bu birinchi pozitsiya mi aka? Birinchi pozitsiya. Arqalari ochilib chiqmaydi. Balonlari Rossiya yuzasi balonlardan qo'yilgan ekan. Arqa qismi metallari bu. Akam uni kraskasi qayerda? Polimizdan sariqdan chiqarilgan. Polim sariqdan chiqarilgan. Udar qo'ygan. Udar qo'yilgan. Zanglar. Zanglar olingan, udari yo'q debdilar. Ko'ringlarmi mashinani? Akamın narxini qancha deyapsiz? 6000. Qancha yurgan bu aka? 163 ta. Variant barterlar bormi? Yo'q. Variant barterlar yo'q. Naqd pul-a? Naqd pulga 6000 so'rayaptilar, mana ko'ringlar. Lasetti avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Lasetti avtomobili 2011-12 ishlab chiqarilgan ekan, ikkinchi pozitsiyadan. Ana stiklopazonliklari mashinani. Chiqol poliglar qilingan. Arqasi ochilgan bo'lsa. Aka, buni probeglari qancha? 107000 talab beradi. 107000. Kraskasi? Kraskasi ikkita krilona atrofi. U oldindanmi? Yo'q, ikkita arqa, krilo bo'lgan. Arqasi stoblar o'rnatilgan mashinaga. Mercedes dizayn stoblar o'rnatilgan ekan. Zapaska bo'lmalari joyida turibdi ana. Shu arqalar dedizmi aka? Zang ko'targan joyimi? Ana shu pon sepilgan zang ko'taradi. O'sha jon yo'qlar. Tapasin kesek. Motor qismlari 1.8 litrdagi motor. 3-chi pokoleniya metan ekan. Motorlar yo'q emaydimi aka? Yo'q. Narxini qancha dedingiz? 18000 so'rayapsiz. 8000 so'rayapsiz, kam bor? Ha, kelishamiz. Variant barter? Yo'q. Avtokredit? Yo'q. Naqd pulga so'rayaptilar, ana ko'ringlar. Lasetti. Lasetti avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Lasetti o'zimizni obunachi akalarimizdan ekan. Ko'ringlar, mashinalarni reklama qilib o'tamiz. 1.8 litrdagi avion motori metanla o'rnatilgan mashinaga
Bir qo'li mashinada yo'qdilar. Zamont akkumulyatorlari bilan birga. So'raymiz. Aka motorda kamchiligi yo'qmi? Ha? Kamchiligi yo'qmi motorda? Motor remontdan chiqqan, yangi. Remontdan chiqqan. Qarindoshlar, remontdan chiqqan kosmetikchining ishlari bu. Kosmetikchining salonlari kosmetikchining polni o'tilgan, patologlargacha. Udar bo'lganmi, bo'lmaganmi? Udar yo'q, eshiklar pastal qirilgan uchun kerakcha. Ha, qirilgani uchun. Probeg qancha? 300 ming. 300 ming yurgan, ichlari polni taxlangan mashinani. Almashmagan, patologlar. Yuzini shuna kosmetika qilsa bo'ladi, chiroyligini qilib. Uzunlukta balonları. Arkasında tayyor metanı boğur maşinanı. 90 talik temir kareski. 3. pakalı ne ya? 3. pakalı. Kalon, izi, gartizga, hamas vermiş. Şeride uzgin anlaması boğuladı. Maytafolları bluetooth'lik. Centran 2 koyulgan ekan. Bluetooth'lar bilan kolonkalar qo'yilgan. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 5800. Barakasiga o'tib beriladi. 5800 deyaptilar, barakasiga o'tib beraganlar. Variantga qanday bo'ladi, aka? Variant yo'q, naqd. Naqd pulga, ana ko'ringlar. Lasetti 2009-yil ishlab chiqarilgan.